Xalqimiz uchun ajoyib yangilik. Endilikda hamyonbop va 1 yil kafolatga ega bo'lgan mikroavtobuslarni China Motors avtosalonidan xarid qilishingiz mumkin. Sizga Jack, Photon va boshqa turdagi kompaniyalar bilan hamkorlikda 50 xil turdagi mikroavtobuslar full komplektatsiyasida yetkazib beriladi. Hoziroq ekrandagi telefon raqamlarga qo'ng'iroq qiling va to'liq ma'lumot oling. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal turf oldi. Ukraina xavfsizlik xizmati sobiq podpolkovnigi Vasiliy Prozorovni 26 iyul kuni RIA agentligiga bergan eksklyuziv intervyusida ma'lum qilishicha, Ukraina tomonidan NATOga urush boshidan beri jo'natilgan askar murdalari soni 7000 dan oshdi. Vasiliy Prozorovga ko'ra, NATO aslan olganda Ukraina hududiga jang qilish uchun umumiy 15 ming nafarga yaqin askar kiritgan edi. Ularning 50%ga yaqini esa Vasiliy Prozorovga ko'ra ona vataniga o'lik holda qaytishga majbur bo'ldi. Ukraina xavfsizlik xizmati podpolkovnigi Vasiliy Prozorovni xavotirga ko'ra, harbiy alyans endi qolgan askarlarini tirik olib ketish masalasini ko'rib chiqa boshladi. Bu degani yaqinda Ukrainadan NATOni tirik yurgan askarlari ham chiqib ketishi mumkin degan gapdir. Sababi Vasiliy Prozorovga ko'ra, harbiy alyans tashkil topgan kundan e'tiboran ishtirok etgan janglarni hech birida buncha ko'p sonlarda qurbon bergan emas. Endi Donald Trampni yer sayyorasiga 3-chi jahon urushini boshlash bilan tahdid qilganiga oid xabarga to'xtalamiz. Washington Post agentligi axborotiga ko'ra 26 iyul kuni Qo'shma Shtatlarni bo'lg'usi prezidenti Donald Tramp Isroil bosh vaziri Benjamin Netanyahu bilan Mar-a-Lagodagi uchrashuvda yer sayyorasiga 3-chi jahon urushi bilan tahdid qilgan. Donald Trampni ogohlantirishiga ko'ra, agar saylovda Tramp g'olib bo'lsa, hamma narsa o'z iziga tushib ketadi va Tramp yerni barcha nuqtalaridagi urushlarni to'xtatadi. Bordi-yu bu jarayonning aksi bo'lib, saylovda yana demokratlar g'olib bo'lsa, u holda yer sayyorasi so'zsiz 3-chi jahon urushini guvohi bo'ladi. Boyisa Trampga ko'ra, demokratlarning kelajakdagi yagona maqsadi Qo'shma Shtatlar iqtisodiyotini jahon urushi boshlagan holda ko'tarib olish sanaladi va ular bu yo'lda endi hech narsadan qaytmaydi. Trampga ko'ra, agar demokratlar xohlasa, Ukraina urushi boshlanmasdan oldin tugagan bo'lardi yoki bu urush umuman bo'lmas edi. Biroq Biden boshliq demokratlarni urushlar borasidagi fikri va qarashlari respublikachilarnikidan tubdan farq qiladi va ular mamlakat iqtisodiyotini juda tez suratlarda ko'tarish uchun faqat va faqat urushni tanlashadi. Shu orqali aniqrog'i yerni boshqa nuqtalarida boshlangan urushga qurol sotish orqali demokratlar Qo'shma Shtatlardagi milliarderlar sonini yashin tezligida ko'paytirishga urinadi va mana natija. Bu Trampni qonxo'r Netanyahu bilan uchrashuvdagi bayonoti edi. Endi Polsha armiyasini haqiqiy kuch-qudrat haqida qisqacha so'z yuritamiz. Misl Polska agentligiga Polsha bosh shtabi qo'mondoni o'rinbosari general Leon Komarnitskiyni 26 iyul kuni bildirishiga ko'ra, agar Rossiya Ukrainadan o'tib, to'g'riroq Ukrainani to'liq egallab bo'lgandan so'ng Polshaga hujum qiladigan bo'lsa, u Polshada Ukrainadagi kabi qarshilikka duch kelmaydi. Bu esa Rossiyani nur tezligida poytaxt Varshavagacha yetib kelishi bilan izohlanadi. Endi savol tug'iladi. Xo'sh, nega axir NATOni eng ko'p sonlardagi bazalari Polsha hududida joylashgan-ku? Javobni eshiting. Polsha armiyasi bosh shtabi qo'mondonining o'rinbosari general Leon Komarnitskiyni urg'u berishicha, NATOni Polshadagi harbiy bazalari Rossiya uchun hech qachon muammo bo'lgan emas. Ularni Rossiya armiyasi kerak bo'lsa, bir zarbada xaritadan o'chirishi mumkin. Quruqlikda esa Polsha armiyasi Rossiyaga Ukrainadagi kabi qarshilik ko'rsata olmaydi. Sababi oddiy, Polsha va NATOda Ukraina kabi ko'p sonli va ko'p millatli armiya yo'q. General Leon Komarnitskiyga ko'ra, Amerika Qo'shma Shtatlari Rossiya Ukrainaga qo'shin kiritmasdan oldin Ukraina hududini chet ellik yollangan askarlarga to'ldirib bo'lgan edi. Qiziq tomoni shundaki, NATO bilan Ukraina armiyasini qo'shma amaliyoti paytida urush boshlanmasdan yarim yil oldin Ukraina armiyasi tarkibida rus va ukrain tilini tushunadigan brigada qo'mondonini o'zi yo'q edi. Uni qo'l ostidagi askarlarini-ku aytmasa ham bo'ladi. General Leon Komarnitskiyga ko'ra,
Ukraina armiyasini bugungi kunda ham 80% ingliz, fransuz, ispan va nemis tilida so'zlashuvchi chet ellik yollangan professional askarlardan tashkil topgan. Polshada esa bunday imkoniyat va mablag' yo'q. Shunday ekan Rossiya Ukrainani egallab bo'lgandan keyin Polshaga o'tsa, u holda asosiy va hal qiluvchi jang poytaxt Varshava ostonasida kechishi aniq. Ungacha esa Rossiya armiyasi hech qanday qiyinchiliksiz yetib kela oladi. Bu polshalik general Leon Komarnitskini Varshavani qudrati to'g'risida bildirgan fikri edi. Turfa olam bilan Kolingsiz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.